Assalamualaikum hurmatli obunachilar. Bugun Lider Auto City ga yetib keldik. Sizlarga yangicha posondagi mashinalar, undan tashqari narxlari ham juda ham arzon. Oldingiga nisbatan juda ham arzon. Yana bitta narsa aytaman. Skitkalar juda ham bomba bo'lgan, aksiya bomba, hammasi bor. Eng qizig'i boshqa nimalarda, ya'ni avtosalonlarda bemalol surishtirib ko'rib, keyin bu yerga kelsalaring undan ham arzon qilib beradi. İçkarıda ko'ryapsizlar. Akamiz içkarıda. Hozir bizni kutyapti, telefon orqali gaplashdik. Kech bo'lsa ham sizlarga bir chiroyli video qilishga harakatda bo'lyapmiz. Bitta-bitta like'ni bosamizda video oxirigacha ko'ramiz. Keyin yana bitta narsa, o'tgan safar bizlarning ikkita mashina, ya'ni o'yinga qo'yiladi, o'yin emas, ya'ni yutuqqa beriladi, podarka deb aytdi. Shu savolimizga ham javob topamiz, xudo xohlasa bugun. Akamiz ihson qilaman degan gap so'zlar qiladi. Ihson qildimi, yo'qmi? Shular haqida ham qisqa chaqib so'rab o'tib ketamiz. Videomizni boshladikmi akalar? Ketik bo'lmasa. Xo'p, aziz obunachilar, bugun juda ham katta o'zgarish menimcha. Mana bu narsalarni ko'ryapsizlarmi? Juda ham ko'p bonuslar qo'yadi. Benzinni ham bilmayman, bir 20 litrmi, 30 litrmi benzinlar qo'yib qo'ydi bu yoqlarga. Rahmon aka, ancha kutib qoldingiz sekin aka. Assalomu alaykum. Tuzingmisiz? Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamang. Mikrofonni taqib olamiz, bemalol. Gapiramiz keyin. Yangiliklar juda ham ko'p dedi. Ichkaridan kelishimdan boshladi. Bax, shogirdingiz mana bu narsalarni taxlab tashlabsiz. Bular hammasi bonuskami aka? Hammasi bonuska aka. Gap yo'q aka. Sog'lig'ingiz zo'rmi? Az zo'r aka. O'zingiz yaxshimi? Rahmat. Taassurotlar qanday bo'ldi? Zo'r. Farg'ona yaxshimi ekan aka? Gap yo'q. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana sizlar bilan Lider Auto City rahbari Mirzayev Rahmonali bo'laman. Barchalaringizga mana bugun 10-noyabr kuniga sizlarga mana chiroyli yangiliklar qilib qo'yibmiz, bonuslar qilib qo'yibmiz. Bularning hammasini avtomashinalarda bosh to'lovini va oylik to'lovini va tan narxini aytib boramiz, xudo xolasa. Birgalikda barchasini kuzatamiz. Oxirgacha kuzatasizlar, juda ham bu chiroyli bo'ladi videolarimiz, akalar. Xudo xolasa, mana vodiyga safar qilganimiz haqida va avtomashinalarda tan narxi haqida, bonuslarimiz haqida va banklar haqida va yurtdoshlarimiz ba'zi bir bergan savollari haqida va biz 3 ta avtomashina bonusga qo'ygan edik odamlarga. Ular nima bo'ldi? Shular haqida va qiziqarli savollar bor, o'sha savollarga chiroyli javob berishga harakat qilaman aziz yurtdoshlar. Bo'lmasam ketdik. Xo'p, Cobalt'dan boshlaymizmi? Albatta. Xo'p, Cobalt'dan boshlaydigan bo'lsak, mana Cobalt avtomashinasi mexanika to'g'risi sotolmay o'tiribmiz. Shuni mana reklamaga xudolarda chiqarsak sotilib ketadi degan umiddamiz. Aziz yurtdoshlar, endi ozgina hazil ham qilaman, to'g'risi hazil bekorga bo'lmaydi, haqiqatga yaqin bo'ladi. Hazillar bekorga bo'lmaydi. Demak, aziz yurtdoshlar, mana bugun avtomashinalarda tan narxi va bosh to'lovlari haqida to'liq ma'lumot berishga harakat qilaman. Xo'p, bu mexanika Cobalt'larimiz 5ABS 2023-yil, 5 probek, Zev sveti va Dartmon Blue'ni och sveti. Bu avtomashinalarimiz esa Nina qayerda ekan? Nina? Ha, Nina hozir yangi qiliq chiqargan. Avtomashinadan ochib tushirsangiz, men keyin grafiklarni berib, bemalol grafiklar haqida uzatib turaman degani uchun ilojim yo'q aziz yurtdoshlar. Videoga chiqish ham nima qildi? Videoga chiqish hozir kurtayib ketgan hozir mana. Qarang, kuchayib ketgan Nina xonim. Opa yaqinroq. Ha, hozir Ninaga ancha-muncha avtokreditchilar taklif qilyapti. Bizni reklamaga tushib berasizmi deb turib. Bilmayman qancha beraman degan ekan, kallasi aynib yotibdi hali buni. Oyligimni ko'paytirsangiz ishlayman, bo'lmasam ketaman deb turib. Ha, Nina. Ninaga adashmasam 10.000 dollar bersa ham bizni tark etib ketmasa kerak, to'g'rimi? Aziz yurtdoshlar, birib qo'yinglar avtokreditchilar. Ninaga 10.000 dollar taklif qilsalaringiz ham bu avto kompaniyamizda, bu Lider Auto City'ni tark etib ketmaydi. Shuni bilishlaringiz kerak. Nima uchun? Bizni shiorimiz bor. Bu yerda ishlab turgan xodimlarimni barchasi vijdonli, iymonli. Sababi bu yerda yolg'on yo'q. Shu uchun bu yerda o'z uylarida yurishadi va bu joyni tark etib ketish ular uchun bir katta fojia. Shu uchun avtokreditchilar harakat qilib o'tirmanglar, meni ninamni baribir olib keta olmaysizlar. Cobalt avtomashinasi 4150 dollar bilan chiqadi. Avtomashinani tan narxi avtokreditga 13700 dollar. 13000 13700 dollar avtokreditga. Avtokreditga. Ha, endi qarang.
naq pulga bo'ladigan bo'lsa 13 ming dollardan beramiz. Naq pulga. Naq pulga. Bozorlarda solishtirsinlar, boshqa joylarda ko'rsinlar. Endi qarang, shu 13700 dollarda ichiga 7 da pollik, 20 litr benzin va 200 dollar turadi. Mana charmxo balon, mana chiziqlari bilan, nomerlar, nimalari bilan turibdi, raqamlari bilan. Mana shu balonlarning aziz yurtdoshlar o'zlaring hisoblanglar 50 dollar bitta balon. Aha. 4 tasi 200 dollar pul bo'ladi. Polligingizni o'zi 35 40 dollar. 240 dollar. Boring ana 20 litrda 10 dollar deng. 250 dollar ha. Endi men do'stlar uchun, yurtdoshlar uchun yana bonus qilib berasizmi? Yomon qilib. Bonus yana ya? Bonusni yomonni qilib beraman. Kichkintoy. Olib ber ana monitorda. Jentranikini bunga berasizmi? Ya, hozir mana ko'rasizlar-da. Endi men baribir hozir ko'rsatishim kerak-ku. Albatta. Bizi shogirdlar shunday tayyorgarchilik ko'rgan, meni kelishimga video olishim uchun, aha, kobuzlarga beriladigan nimalarni, monitorlarni hatto jentralarga qo'yib qo'yibdi. Qo'shimchasiga bu. Qo'shimchasiga, aziz yurtdoshlar, bu jentraniki Tesla kobuz uchun, na, Tesla monitor mana 0 5 probek, yurilmagan. Boshqa avtomashinalarda qo'yib yurmagan. Shunday. Paketi bilan turibdi. Buni o'zi ham 90 dollar, 100 dollar. Original, yaxshisi. Endi hisoblang, 100 dollar, baloniz 200 dollar. Bu ikkalasi 50 dollar bo'ldi. 250 dollar, bu bilan 350 dollar. 350 dollarlik bonus avtomashinalarga qo'yib beriladi. Hisoblasinlar qani, nech pulga tushadi. Mana o'zlari hisoblasinlar. 13700 dollar bo'lsa 13350 dollarga avtokredit qilib berilyapti. Uyog'i o'zlaridan. Bu faqat 7 kun, 6 kun, ya'ni 16-chi bir haftaga, bir haftada 16-17-chi noyabrga qadar bemalol kelaverishsinlar. 350 dollarlik bonus har bir avtomashina uchun albatta beriladi. Xo'p, endiki navbatda avtomashinamiz orqa tarafda Cobalt'imizga. Cobalt avtomashinasi 5000-5200 dollar bilan chiqadi, full. Tan narxi 15,5 ming dollar. Любой joydan so'rasinlar qani, avtomat. Avtomat korobka 23 saka diska ABS full avtomashinasi 350 dollarlik bonus bunga ham bor. 4 ta yumshoq balon, monitor, Tesla monitor, 7 da pollik va 20 litr benzin. Aziz yurtdoshlar, hisoblanglar qani, bozordan naqqa olyaptilar 15 ming dollarga. Albatta. Bonuslari bilan qo'shsin, avtokreditda hayotda undaq qilib bermaydi. Faqat 7 kun bu. Nexa 3imiz, bu har doim aytib o'tganimizdek, 3,5 oy bo'ldi turibdi. 2 dona qolib ketgan. 20 ta oluvdik, 3 mexanika. Bular ham narsalar, buni ham bonus qilib berib yuboramiz. Kelaversinlar. Xo'p, demak, bosh to'lovi 5200 dollar bilan chiqadi Cobalt'imiz. Aha. Tan narxi 15,5 ming dollar avtokreditga, naqd pulga bo'ladigan bo'lsa 15 ming dollarga berib yuboramiz. 11 avtomashinalar naqd pulga sotiladiganda bonus berilmaydi. Faqat avtokreditga. Sababi naqd pulga sotiladigan avtomashinalarimizdan bir sim ham non qolmaydi. Qolsa 50 dollar, 100 dollar qolishi mumkin. Ziyoniga sotib bera olmaymiz. Avtokreditda mana hisoblasin, har bitta mashinadan 500-600 dollar pul qoladi. Shuni ham 350 dollarini o'zlariga qaytib beryapmiz. Hisobini olaverishsinlar. Bu rangini farqi yo'q. Oq, qora, oq, qorasi shunaqa. Buni Dartmon Blue, boshqa svetlari bor, ular kamroq pul bilan chiqadi. Bular arzonroq bilan chiqadi. Ular mexanika, buni avtomati bor. Dartmon Blue svet, ularga ham o'tamiz, xudo xolasa. Bo'ldi. Jentralarimiz mana kerak. Mana Gentra avtomashinamiz. Xo'p, abislik full 5000 dollar bilan chiqadi mexanikamiz. Tan narxi 15300 dollar, 15,5 ming dollar. Avtokreditga 15300 qilib beramiz. Bunga ham 300 ming so'mlik balon turibdi o'zida. Oddiy 200 dollarlik balon qo'yib beramiz. Magnetofon radnoy desa, radnoy magnetofonni qo'yib qo'yamiz. Xolisa monitor qo'yib beramiz o'rniga. O'rniga. Har bir narsani o'rniga qo'yib beramiz. Benzin. Benzin 20 litr bor. 7 da polikni qo'yadi. Nomer pastavkasini qo'yib, sher do'zdan chiqib ketadi. Bozorga kirib, aldanib, yoqa-yoqa bir ikkita nov mashinikni qo'liga tushib,
buyog'ini bura beraman, buyog'ini qilib beraman, mana yog'i zavod tushib, birak, mana yog'i zavod tushib, bundaqa deb turib, to'g'risi 500 dollar, 1000 dollarga tushib ketmaydi. Sherda o'zidan ishini bitqizadilar-da ketaveradilar. 12 ta viloyatga ham beriladi. Faqat vodiyda Andijon dedimi, Farg'ona dedimi, qaysidir viloyatda aytdilar, shu viloyatdan keladigan bo'lsalar, u bilan o'zimiz suhbat o'tkazib beramiz deyshti. Bank rahbarlari çünkü sababi ko'p mashinalar vodiyga, Andijonga yo Farg'onaga borib yo'qolib qolyapti. Shuni hisobiga avtokreditni berish davrida ham sinovdan o'tkazib turib beradilar. O'sha narsani bilib qo'yish kerak. Kesilgan holatda ekanda. Shunday, o'sha klientni tekshirib, juda ham mustahkam tekshirib turib beriladi. Xo'p. Kincha ham yo'q. Xo'p, demak avtomashinamizni tan narxi 15300 dollar avtokreditga naq bo'ladigan bo'lsa 14700 dollardan beramiz. Bemalol kelib olib ketaversinlar. Bu Gentra mexanika. Gentra mexanika bez probek yurilmagan avtomashina. 5000 dollar bilan chiqadi va barcha bonuslari shuni ichida. Mana akalar, bonus so'raganimizga hammasiga bonus bor. Bez abezini aytamiz endi. Gentra mexanikani bez abezi 4150 dollar bilan chiqadi. Tan narxi avtokreditga 14500, naq bo'lsa 14000dan kelib ketaverishsin. Tanlab olaveradi. Tanlab olib ketaverishsin. Rangini farqi yo'q, qora, oq, xohlaganini olib ketsinlar. Mana bu rangdan ham bo'laveradimi? Bo'laveradi, farqi yo'q. Narxi bir xil. Bizda qora bilan oqni ikkalasini farqi yo'q. Faqat Dartmon Blue, Zeus bu svetlari qora bilan oqqa qaraganda arzonroq. Chunki bu svetlar oldin yo'q edi. Mana hozir bu svetlar yangi chiqib ketgani uchun ular tez kelib turgani uchun narxi arzonroq. Arzonroq. Shunday. Endi esa Onix avtomobili. Onix va Monza. Monza avtomashinasini ortda qoldirib boradigan har doimgidek legendarni Gentra avtomashinamizni, Gentra avtomashinamizni sizlarga mana informatsiyasini beraman. To'liq ma'lumotini. Endi Spark'imni aytolmayman. Sababi bu hozir ko'ryapsiz bor, ertaga kelsangiz yo'q bo'lib qoladi. Endi yurtdoshlar ertaga kelganda Spark'ni aytuvdingiz deb turib, ba'zi bir odamlarga o'xshab yolg'onchiga chiqib qolmaylik. Bor narsani beraylik. Tagi tugamaydigan, aniq. Hozir bu bir dona, masalan, ochiqchaga sotilib ketib qoladi-da, keyin kelganlardan keyin yolg'onchi bo'lib qolasiz. Toppa to'g'ri aytdi. Aziz yurtdoshlar, yana bitta narsani aytishim kerak. Ba'zi bir avtokreditchi do'stlarimiz sizlardan iltimos qilgandim, o'zlaringiz qanday bo'lsalaringiz, o'shanday chiqingizlar kameraga. Kimdidir qilig'ini qilaman deb, yoki kimdidir gapini gapiraman deb turib harakat qilib o'tirmaysizlar. Dildan chiqqan so'zlarni yurtdoshlarimiz yaxshi bilishadi. O'xshamay qolishi mumkin. O'xshamaydi, baribir kamerada ko'rib o'tiramanda o'zim kulamanda, kulgim keladi-da. Men aytaman, aytadiki, yo ko'ringaning kabi ko'rin, yo asling kabi ko'rin. To'ppa to'g'ri. To'g'ri emasmi do'stlar? Shuning uchun inson har doim o'zi qanday bo'lsa, ko'ngli qanday bo'lsa, o'shanday chiqish qilsin. Oddiymi? Oddiy chiqish qilsin. O'rtachami? O'rtacha chiqish qilsin. O'zini fikri bor, o'zini aqli bor, kimdandir nimanidir olib turib, unda chiqish kerak emas. O'xshata olmaydi baribir. Hali bor edi-ku, bir naql bor-ku, o'rdakni yurishini qilaman deb dedi, tovuq oyog'idan ayrilibdi deydimi? Nima deydi? Bir shunga o'xshagan bir naql bor edi. Qadimda buvilarimiz aytishardi. Shuning uchun ba'zi bir avtokreditchi, men ba'zi birlari deb turib aytayapman, o'zlari bilishadi. O'zlaringiz qanday bo'lsalaringiz, o'shanday chiqingizlar. Harakat qilib o'tirmaysizlar. Chunki bu so'zlar hammasi dildan chiqadi. Dildan chiqadigan so'zlarda esa yurtdoshlarimizni o'zi yaxshi bilishadi. Bitta like bosib qo'yasizlar va podpiska bosib qo'yishni unutmaysizlar. Do'stlaringizga yuborib qo'yasizlar. Legendarniga kelibmiz aka, baribir. Konechno, bu legendarni, baribir legendarni. Men aytganman-ku, Malibu'mdan ko'ra uni yaxshiroq yaxshi ko'raman. Gentra'ni. Xo'p. Endi bu avtomashinamiz 2023-yil, bez probek, yurilmagan, abez, sakadiska, lyuk va bonusiga Tesla monitor. Bemalol ko'rishlaring mumkin. Xolosalar zavodskoy magnitofonni qo'yib beramiz. Xolosalar Tesla monitorini qo'yib beramiz va mana bunday 4 ta yumshoq balonni qilib qo'yib beramiz. Balonni o'zi ham 200 dollar aziz yurtdoshlar, hisobini olinglar. 200 dollar balonni o'zi. Yumshoq balon-a bu? 4 ta yumshoq charmxo. Mana bemalol ko'rishlaring mumkin. Xo'p.
15. 195, 65, 15. Çarımko ikide osu bor, orijinali, yaxşısı. Ne özüm gülünü yaxşı görəmə, e maşınga qoyğan da ham, andaqa udarni joyları bor. Ha, hazır bunu şoka məkiləp. Şunda, mana bu yaxşı. Maşınında diskasiga azor bermeydi, udardı, balon özüge oladı. Şu üçün bu avtomashinaga 4 düyümçoq balon qoyib beriladi va 7 de polik, 20 litr benzin, 100 dollarlık monitoru qoyib beriladi avtomashinalarga. Bu ham 16-chi chislogacha. 16-chi noyabr, 1 hafta. Xo'p, yanagi shanbigacha turib kelaganda shunday, kelasi shanbigacha va'damiz va'da. Bemalol kelaverasiz. Bu avtomashinamiz esa xo'p, endi buni bosh to'lovi haqida va avtomashinaning tan narxi haqida gapirib beraman. Bosh to'lovi ming bor uzr kechirasizlar aziz yurtdoshlar. Banklarimiz otsenkani tushirib o'rganligi sababli bu avtomashinamiz bosh to'lovi 6000 dollar bilan chiqadi. Va avtomashinamizning tan narxi avtokreditga 18000 dollar, naqd pulga bo'ladigan bo'lsa 17300 dollar, 17200 dollardan olib ketaverishsin. 23 bu, ha? 23 bez probek. Bozor bilan solishtirsinlar, boshqa joylar bilan solishtirsinlar, naqd pulga biz ne to'lga avtokredit, naqd pulga ham sotamiz, kelib olib ketaverishsinlar. Bozorlarni ko'rsinlar, hali 17200, 17300 dan kam emas bozorda ham. Bemalol avtokreditga olsa, qarang, razinsasi 700-800 dollar bo'lib turibdi. 350 dollar bonusini olib tashlang, bizga qolsa 350 dollar shu mashinadan pul qoladi. Hisoblayversinlar. Bemalol. Ha, bir xillari bor-ku, bir ikkita avtokreditchi do'stlarimiz yoki qaysidir mashincha akukalarimiz odamlarni bonus bilan aldab nima qilasan degan savollari bor, gaplari bor. Yoki bo'lmasam, kommentariyada ba'zi bir nima deydi, shu narsani foydasini hisob-kitobini olmaydigan do'stlarimiz bor. Tushunmagan bo'lsalar ulardan xafa bo'lmaymiz misol. Hisoblasinlar, bu cho'pda odamlar pulga beryapti, cho'pda. Bizda gashinsasigacha tekin. Bezplatniy misol. Hisoblasinlar, bizning qo'limizda nima qoladi? Ochiqcha gapda. Xo'p. Demak, bosh to'lovi va mashinaning tan narxi haqida ma'lumot berdik. Bosh to'lov qo'llariga bo'lsa, bemalol kelib olib ketaverishlari mumkin. Aka, hozir biz oqini ko'rib turibmiz, qorasi ham shunaqa narxi. Qorasi ham xuddi shunaqa. Orqasida. Bir xil, mana orqasida turibdi. Mana bu avtomashinamiz esa bu avtomashinamiz esa 4,5 ming dollar bilan chiqadi. Bu bez diskka bo'ladi, bez lyuk bo'ladi. Ba'zida abezi bor, ba'zida bezabez. Bu avtomashinamizni Nina, tezroq bo'lmasang yana seni jentranchiga solaman bu qalla. Tezlash. Bu avtomashinamiz 4700-4800 dollar bilan chiqadi. Bu aytib turgan to'lovlarimda ichida barcha xarajatlari shuning ichida. Оформление, номер, техпаспорт, sug'urta, uslugasi, barchasi shuni ichida. Avtomashinani tan narxi 17000 dollar, avtokreditga, naqd bo'lsa 16300 dollardan olib ketaversin. Naqdga 16300 dollar olib ketaversin. Lyuk bilan nima yo'q, xolos. Lyuk bilan простой diskka. Bo'ldi. 16300 dan bozorlarda ham so'rab surishtirsinlar. Qani 16300 dollarga, 16000 dollarga topa oladilarmi? To'g'risa. Demak, bunga ham shu bonuslar beriladi avtokredit uchun. 4800 dollar bilan chiqadi. Xo'p, avtomashinaning tan narxi haqida gapirdim. Oylik to'lov haqida gapirmayman. Xafa bo'lmaysizlar. Ozgina gapirmayman. Telefon qo'yishadi. Ha, shag'ini uzib olamiz. Boshqa ma'lumotlarda siz aziz yurtdoshlar call centerim orqali telefonlashib bilib olasizlar. Ma'lumot oladi. Ma'lumot, qanaqa ma'lumot kerak bo'lsa oylik to'lov haqida bemalol ma'lumot olib olish yuradi. Siz o'zi hamma ma'lumotni berib qo'yapsiz-da? Beryapman. Shuning uchun ba'zilarini qoldirib, qolganlari call centerni ish qiladi. Albatta. Ammo ma'lumotni o'zim beraversam. Call centerimiz oldin ertalab soat 8 dan 9 dan kechqurungi soat 8 gacha ishlardi. Hozirgi kunda kechqurun soat 11 gacha ishlaydi. Kechqurun soat 11 gacha ishlaydi. 15 soat bo'lib ketyapti-ku. Shunday. Gentra avtomashinamiz mana aka, bu qorasi. Bu qorasi. Boyagi oqini aytib o'tganimda 6000 dollar bilan chiqadi. Tan narxi avtokreditga 18000 dollar, naqd pul bo'ladigan bo'lsa 17500 dollardan olib ketaverishsin. 17300 ham qilib beraman. Ana. Naqd pulga bo'ladigan bo'lsa. Bozorlarda hisoblasinlar, mana bemalol ko'raversin. Bozorni ko'rib, bemalol ko'rib kelaversinlar.
Ben adamlarga okşap doğrusunu etsem kraskası bor narsa bermeyim ben. Tekşirip olasın. Tekşirip olamaz, bilasizlar. Lüboyunu açıp görünler, barda çabuk tekşirilgen. Kelinler, söz spotu bulan bugün yakışı değildi, kelinler. Sizler ötünler, ben açıp görsün ama. Ötünler. Kelinler, bana bittasını açıp görsün ama, ötün siz ama. Bittasını açıp görsün ama. Kiyin, özeyiz, sınaş için lüboyunu açıp görün ana. Olin görün, barda çabuk çıkayım ana ki. Bu tekşirilgenliğe, kol koyup koyup de, bana şunu kol koygan adam cevap veriyordu şu avtomaşine uçan. Kızlarda körmepman, bilmepman, boşakımepman degen gap yok. Bana spotu uçun, özlerin tavakkal lüboy bir avtomaşineni açıp görünler. Gelin yan eden gün açıp görünler. Lüboyunu açıp görünler. Lüboyunu açıp görünler. Avtomat ekele bana. Bana yan doğru. Şunu açıp görünler. Bana borayken. Borayken. Borayken mi? Borayken mi? Aytaman ko, bizler eşitmek kopmaz, bilmek kopmaz. Bollar karamagan iken de, degen undaqa gaplar yok. Sidenler mi sidenken bunu? Haa, sidenki padagraf hamasta bor. Bunda ya borayken. 23, 5 probek, koru, şunaqa. Ben malol keliyorişlerim mümkün. Agar bir simeksim arzorok çüsün, didigon bolsalar, avtomashina mana bazı bir joylarda satıyor otibdilar avtokreditga oylik to'lovini kamaytib, bosh to'lovini kamaytib satıyor otibdilar to'g'risi nimaning hisobiga? Ochiqcha qilib aytadigan bo'lsam, 3ta sabab bor. Bittasini aytib o'tib ketaman. Abessiz bo'lgan bo'ladi, 150 dollarga abes qo'yib odamlarni aldab sotib o'tiribdilar. Kraskasi yo'q deb sotadilar, kraskasi bor mashinalarni sotib o'tiribdilar. Yangi mashina olib ketdilar. Bizlar trallerlarda olib keltirib turibmiz avtomashinalarni. Ular mashinani haydab olib keltirib, kilometrlarini qaytarib, kerak bo'lsa o'shanaq qilib sotib o'tiribdilar. Ba'zi birlar. Ba'zi birlari, hammasi ham emas, hammasi ham demayman. Lekin ba'zi birlari, ba'zi birlari ham 40-50% tashkil qiladi avtokreditchilar, bo'lmasa 60%. Aka mana shu haqida ham bitta jichcha ma'lumot berib o'tib ketaylik mana shu mashinani. Tracker haqidami? Ha, yaltillashini qarang. O'zingiz tracker olib olgansiz-da, ha? Avtomatimi deb osib tracker olib yuribdi-da o'zlari. Endi bo'ldi hisob aka, biroz so'z. Lekin aka to'g'risi shunaqa torta ekan bu mashina. Onyx avtomashinamiz 2 dona mi 3 dona bor-da, mana bratanlar olishdi. Bular har doimgi klientlarimiz. Pastdan shu yerdan avtomashina xarid qilishadi. Aka şunda bir to'xtamga keldingiz mi yo'qmi hali? Xudo xolasi endi. Endi ha inshaalloh. Gavrov aka. Xudo xolasi. Joni sog' bo'lsin. Bu akalarimiz pastdan bizlardan avtomashina xarid qilishadi. Yor birodar do'stlariga bo'lsa ham tavsiya qilishadi. Umrlari uzoq bo'lsin. Aka bir narsani aytib o'tishim kerak. Sizlar oxirgi videolarimni ko'rdingizmi yo'qmi? Ko'rdim. Oxirgisini. Vodiyga borganimda. Farg'onaga borganimda. Farg'onaga borganimni ko'rmadingiz ha? Mana mana shu yerda sizlar avtomashina mana bitta ko'rsatib o'tamiz. Mana shuni ko'rsatib o'taylik. İqror TV kanalida hozir mana qo'yib qo'yibmiz. Qorakamizni juda ham yaxshi inson, Alloh jonlarini, umrlarini uzun qilsin ilohim. Avtomashina har bir inson avtomashina xarid qilgan joydan mana bizning joyimizni olib ketishgan, to'g'rimi? Shulardan tushgan foydamizdan aka 500-600 million so'mini zakot uchun ajratdik. Sizlarda demak bergan foydalaringizda aka biz qayerdadir harom xalichga yoki nimagadir emas 600 million so'mini xayriya, beva bechora va yetim bolachalar, bolajonlar shular uchun ajratdik. 150 millionni olib borib Farg'onaga, otini nima edi borgan joyimizni? Bog'dod. Bog'dod, Bog'dod degan tumaniga olib borib 114 ta yetim bolajonlar uchun quriladigan uyga ehsonimizni ana qo'llariga turibdi, pullarini olib borib berib bir nasib opamiz degan ayol bor ekan, uysiz, joysiz, mardikor ayol. U ayolga joyini bitqizish uchun, bitta uy qurilishi uchun, qonunni bitqizish uchun mana shu bolalarni ko'z oldida 100 million so'mini unga berdik aka. To'g'risi va vodiyda 8 jannat eshigi degan nom olgan bitta mahalla, butun turmush o'rtog'i yo'q, olamdan o'tib ketgan, yetim bolajonlari qolgan va nima deydi, juda ham nochor ahvoldagi bo'lgan odamlarni o şu yerga uy berişken ama boyagi qorakamiz haqiqatdan egalarini topib berişken. Ularda ichida ham surxondaryolik inson ayol bor ekan farzandlari bilan. Ular oxirgi 8-inchi joyi shu surxondaryolik ekan, borib ko'zim bilan ko'rdim va xayriya tarqatdik. Bu gapni aytishimdan maqsad nima aka? Sizlar bergan foydadan barcha yurtdoshlarimiz rozi bo'lishsin.
barchasi shulardan tushgan daromadimizdan foydasidan olib borib, mana shu yetim bolajonlarga ochiqcha qilib aytadigan bo'lsam, aka, xayriya ehson qilib keldim. To'g'risi, sizlarning hissalaringiz juda katta, aka, ochiqcha gap. Kimlardir to'g'risini aytadigan bo'lsam, diskotekaga, kayfga, boshqa joyga ishlatsa, bizlar shu ishni qilmadik-da, aka, to'g'risi olib borib, mana shu ballarni ko'z oldiga olib borib, xayriya ehson, masjidlarga ehson qildik. Mana uylariga, bolajonlarning uylariga borib, o'sha uydagilari bilan uchrashib, barchalariga pullar ehson qilganlarimiz, aka. Joningiz sog' bo'lsin, aka. Ishlaringizga omad. Rahmat, aka. Aziz yurtdoshlar, men aytmoqchi bo'lganim nima? Lider Auto City faqat o'zini o'ylamaydi. Faqat o'zini o'ylamaydi. Shu uchun nima deydi? Shu sizlar bergan pullardan mana xayr ehsonlarini qilib, qo'ldan kelguncha jonimiz ustiga harakat qilib turibmiz. Bu safarga sayohatimiz xudo xolasa Xorazmga bo'ladi. Shuni so'ramoqchi edim, aka. Xudo xolasa kelmaysiz, safar kelmaysiz, viloyat qaysi viloyat bo'ladi? Xorazmga bo'ladi, inshaalloh. Kommentariyada yozishsinlar. Ya'ni qayerda ham nochor insonlar bo'ladigan bo'lsa, mana bizni bloger ukalarimiz bor, halol ukalarimiz, bular yetkizishadi, biz odam yuboramiz. Albatta ularni ko'rib, tekshirib, shu narsaga loyiq bo'lsalar, shu narsa haqiqatdan kerak bo'lsa, qo'limizdan kelguncha yordam beramiz, aziz yurtdoshlar. Bizdan avtokredit orqali yoki naq pul orqali olmoqchi bo'lgan yurtdoshlarimiz, do'stlarimiz, men 100 dollar qimmat oldim yo 200 dollar qimmat oldim deb turib, dillari og'rimasin. Men o'sha ulardan topgan foydalarimni 600 million kam pul emas, aziz yurtdoshlar. Ya'ni 50 ming dollar. 50 ming dollar kam pul emas. 3 ta jentra beradi 50 ming dollarga. Men o'shani borib bittasini mana xayriya ehson qilib keldim. Qani qolgan avtokreditchi do'stlarimiz, yurtdoshlarimiz va sizlar ham shunday bir saxiylik qilib, yetim bolajonlar uchun mana shunday joylarda borib bir 114 ta bolajonlar uchun, yetimlar uchun quriladigan uylarga hissalaringizni qo'shsalaringiz. Xo'p, bu ham molingizni asraydi, ham joningizni asraydi dedi-ku, bekorga emas-da. Zakotda juda katta nima hikmat bor. Aziz yurtdoshlar, endi esa yurtdoshlarimiz yaxshi ko'rgan, sevgan Labo va Damas avtomashinalari haqida ma'lumot beramiz. Undan keyin esa Cobalt, keyin Tracker, afsona tuyi yaxshi ko'radigan o'zimni yurgan Tracker avtomashinasi va Monza avtomashinasi haqida chiroyli javob berishga harakat qilamiz. Bosh to'lovi va avtomashinani tan narxi haqida ma'lumot beraman. Qolgan kechi tayyor qilib qo'ydim. Ustiga yuborasiz. Bo'ldi, hozir. Ketdik jigarlarim. Pulini ham beraman. Aka, pullik insonlar emasmiz, aka. Ana joningiz sog' bo'lsa bo'ldi. Rizqni Alloh beradi. Xursand bo'lib ketsangiz bo'ldi. Ishingiz bitdimi? Xursandmisiz? Bo'ldi. Bitta pollik qoldimi? Hozir aytaman, berishadi. Joningiz sog' bo'lsin, aka. Qayerdan uy sizniki? Qo'qondan-a? Yo'q, akajon. Mana bular ham vodiydan. Tani joningiz sog' bo'lsin, aka. Xo'p. Xo'p, Ravshan aka qaniki? Demak, aziz yurtdoshlar, 12 ta viloyatga ham avtokredit qilib bemalol beraveramiz. Bemalol kelaverishlaringiz mumkin. Muammo yo'q. Va bitta pasport, kafil kerak emas. Bitta pasport, bosh to'lov to'lanadi. 12 ta viloyat bemalol kelaversin. Qo'limizdan kelguncha yordam beramiz. Unaqa ko'pchilik misol viloyatdan keladiganlarga, hammaga ham bergan misol qarindoshlar yo'q. Yo'q, tanish bo'lmaydi. Oldingi videolarimizga aytganingizki, gasinsasini ham ta'minlab beraman. Bu dargohda har doim gasinsa, benzin, polik bесплатно beriladi. Vechni. Har doim benzin, polik, gasinsa tekin. Ya'ni mana bu narsalar. E mana bugungi kunga mana bonuslar qo'ydik, monitor qo'shimchasiga. Endi esa qolgan avtomashinalar bilan tanishtiraman. Endi xalqimiz pul topadigan mashinalardan ko'rsatasak-da, xudo xohlasa. Demak, aziz yurtdoshlar, mana Tracker avtomashinamizni premier full pozitsiyasi bilan sizlarga tanishtirib o'tiramiz. Bosh to'lovi va avtomashinaning tan narxi haqida tushuntirib o'tamiz, xudo xohlasa. Bu avtomashinamiz 2023 yil bes probek yurilmagan. Nina qayerda qoldi yana? Yuringlarcha, bu bir narsalar qilyapti bular. Bu ninamiz bor-ku, oxirgi paytlarda hozir bor-ku. Bu ozgina nima deydi? Nima aqlingizda? Bu aytayapman-ku, oxirgi paytlarda faqat mashinani yaxshi ko'radigan, mashin bilan shug'ullanayotgan bor-ku. Mashinani yaxshi ko'radigan bo'lib qolgan. Bir qarasangiz mashinaning ichiga yoshinib oladi. Bir qarasangiz mana bagajning ichiga.
Bu bagajda o'tirishdan maqsad bu yurtdoshlarga aytmoqchiku, bu Tracker avtomashinasining ichiga bemalol bagajida bir kishi svobodno o'tirsa bo'ladi, demoqchi. Maqsad. Maqtamoqchi, Trackerda maqtayapti, to'g'rimi Nina? Xo'sh. Narxlarni ham bir eshitib qo'yinglar bo'lmasa buni. Mana narxi. Halo, prikol bo'lgan, taqqi turadi-ku. Xo'sh, Tracker avtomashinasini naqd pulga 22 ming dollarga beramiz. Naqd pulga. Avtokreditga esa 22 ming 700 dollarga beramiz. Kreditga. Kreditga. Avtomashinamizni bosh to'lovi 9,5 ming dollar bilan chiqadi. Oylik to'lov esa 6 million 700 ming so'mda tashkil qiladi. Aytmoqchilarki, bu Tracker avtomashinasini bagaji keng demoqchi bo'lib, ichida o'tirgandi. Aziz yurtdoshlar, mana bagajini qaranglar, qancha katta. Bemalol. Xo'p, bu avtomashinamiz naqd pulga bo'ladigan bo'lsa 21800 dollar qilib beriladi. Любой joyda so'rasinlar. Avtokreditga esa 22700 22800 dollar qilib beriladi. Bularga ham bonuslarimiz bor, bemalol. Avtomashinamizni bosh to'lovi 9,5 ming dollar bilan chiqadi. 9,5 ming dollar bilan. 9,5 ming dollar bilan chiqadi. Oylik to'lov esa 6 million 700 ming so'mni tashkil qiladi. Aziz yurtdoshlar, endi boshqa avtomashinalar bilan ham tanishtirib o'tsak. Qarang, bunga ham bonus bor dedingiz, ha? Bunga ham bor. Pollik, benzin, bemalol. Ming afsus, endi monitor, buni monitor o'zida bor. Bunga monitor qo'shib bera olmaymiz. O'ziniki monitori zo'r. O'ziniki zo'r monitori. Buni funksiyalari juda ham ko'p. Bu avtomashinamiz esa Dartmon Blue deb aytiladi. Yangi chiqqan bu? Ha, yangi chiqqan 2023 yil, 5 probek, yurilmagan, 0. Bunga ham 4 ta yumshoq balon. Monitor, polik, benzin, qo'shimchasiga gasnisa. Bu avtomashinamiz 4800 dollar bilan chiqadi. Yurtdoshlar kelaversin, jabimim pullari bo'lmay qolsa 4600 dollar bilan ham chiqarib beramiz. Barcha bonuslari bilan birga 4600 4800 dollar bilan chiqadi. Xo'p, avtomashinani avtokreditga bo'lsa 17000 16800 dollar qilib beriladi. Naqd pulga bo'ladigan bo'lsa, mana bemalol kelsa 16200 16000 dollar qilib beriladi. Bunga ham 4 ta yumshoq balon, monitor, xolasa, xolasa mikrofon, pollik va pollik, 26 litr benzini va gasinsalari tekin. Bu full ha bu pozitsiyasi. Full avtomat korobka. Oddiy mana kraskasini tekshirsak bo'ladi. Ha, bitta ko'ring mana, buni ham bir ko'ring. Aytadiku, "Доверяй, но проверяй" dedi. Ie. Bor ekanmi? Bor ekan. Seriozno? Bor ekan. Bor ekanmi? Mana, ochib qo'ydim aytinglar mana. Ha, mana, aytdim-ku, bizlar har bir avtomashinalarimiz qo'l qo'yilganlari kraskasi yo'q deganim shu. Kraskasi yo'q, tekshirdim degani. Agar kraskasi bo'lsa, qo'l qo'ymaydi. Mana bu informatsiyasiga yozilgan bo'ladi. Mana informatsiyasiga toza deb yozilgan-ku. Albatta. Kraskasi. Unga javob beradi shu qo'l qo'ygan odam. Har kun kechqurun esa har bitta avtomashinani tekshirib chiqadi bolalar. Shu avtomashina tekshirilganligi haqida qo'l qo'yilganmi yo'qmi? Har bittasi bardachoqni ochib, tekshirib chiqiladi. Kitob erta bir kuni men ko'rmagandim bu avtomashinani, men tekshirmagandim demasliklari uchun har bitta avtomashinalar tekshiriladi. Eng qizig'i zavodskoy tonirovka. Arqa oynalari zavodskoy tonirovka, style varianti. Mana. Xo'p. Bunga ham boyaga aytib o'tganimizdek, barcha bonuslari beriladi. 5 probek, 0 avtomashinasi. Bu avtomashinani esa bosh to'lovi 4800 4700 dollar bilan chiqadi. Naqd pulga bo'ladigan bo'lsa, boyagidek 16200 16000 dollarga beriladi. Avtokreditga esa 16800 dollarga beramiz. Demak, naqd pulga arzonroq berasiz ekan-da? Qanday? Naqd pulga bizda avtosalonimizda xolasalar naqdga, xolasalar avtokreditga bemalol olib ketishlari mumkin. Damas hozir unga boramiz. Akajon, mana bu Monza xonim. Monza xonim. Monza xonimni bir buni narxini aytib o'tsak. Bu avtomashinani to'g'risini aytadigan bo'lsam, xadavoy sistemasi prosta bomba, zo'r. 5 gap bo'lishi mumkin emas, lekin aziz yurtdoshlar, bu xadavoyi 50 mingga ketadimi, 70 mingga ketadimi, motori qanchada chidaydi, qancha vaqtgacha yuradi, qancha vaqtda buni nimasi
salonu şakırdap koladı, takırdap koladı, onun üstünden haberim yok. Hiç kim bilmedi? Yok, onu ben bilmiyorum. Sınavda ötmegendim aslında. Yok, sınavda hala ötken yok. Uh-huh. Yani bir yıl içmemesi yürüsün, bir yıldan ki yurttaşlar da özü ayeti başlaydı. Demek bunu tavsiye etmiyorum diye yapsın da? Yok, şimdi hazır, ben şahsen diyemiyorum ben. Maşınçılar şunda, ula fakat maksat hemi maşınçıda maşın satış. Elbette. Bizde hem şunda maksat satış, lakin hiç bilmemesi rastına etip satış. Tanış ne? Adam bilmeyen nazarsına maktab demek gerekir var. Şu üçün aziz yurttaşlar bu avtomaşinamız ise Monza. Bunu endi motorunun içinde, salonun içinde, bagajının içinde Nina hanım yok. Sebabı bu sinalmagan. Şu üçün Nina bu maşınlarda maktab olmaydı. Doğru mu Nina? Hop, bu avtomaşinamız boş tölova 7100 dolar bilan çıkadı. Naqd pulga bo'ladigan bo'lsa 19300 dollarga beriladi. Naqd pulga. Naqd pulga. Lubo joyda solishtirsin. Bu turbo mu hazır? Bu 1.5 atmosferni. Ha, 1.5. Bu fulli bu. Full, ha. Bu fulli. Aha. Xo'p, bu avtomashinamiz naqd pulga demak 19300 dollarga beriladi. Naqd pul 19300. Ha, bozor bilan bir xil ekan. Bir xil bemalol solishtirsinlar. Avtokreditga 20500 qo'yib beriladi. Avtokredit. Avtokreditga. Bunga ham bonuslari bor aziz yurtdoshlar, bemalol kelishlaringiz mumkin. Oylik to'lovi ham esa 6 million 700 ming so'mni tashkil qiladi. Shunday. Trekerimizni oqi. Zaradan kamayib ketsiz 3 pul. Qarang, bu narxi bir xil, qora bilan buni narxi. Qora bilan oq narxi bir xil, bemalol kelib olib ketishlari mumkin. Trekker 2 Premier akalar. Premier, Trekker turbo. 2 full pozitsiyasi, turbo 132 ot kuchiga ega. Shunday. Juda ham akamizning o'zida bor-da, shuning uchun hamma narsani biladilar. Qarang, nechta ot kuchiga egaligini ham biladilar. Endi esa Labo va Damas avtomashinalari bilan tan narxi va bosh to'lovlarini tushuntirib boramiz. Nina yana qayerga qoldi? Va aytdim-ku, bu qiz, bu qiz, mana bu qiz qo'ymasan. Bu avtomashinamizda, bosh to'lovi 3200 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lov esa 3 million 300 ming so'mda tashkil qiladi. 3 million 300. 3 million 300 ming so'mda. Avtomashinamizda avtokreditga bo'ladigan bo'lsa 9300 dollar, 9400 dollarga beriladi. Naqd pulga bo'ladigan bo'lsa 8700, 8800 dollarga olib ketaversin. Bir xil ekan bozor bilan. Bozorni solishtirsin, 8700 dan kelib olib ketaversin oq svetini. Yana har xil svet emas, oq svetini mana 8700 dan olib ketaversinlar. Bemalol. Bu endi o'ylab ko'ring. Avtokreditga 9300, 9400 dollar deyapmiz, to'g'rimi? 300 dollar, 250, 300 dollarlik bonus olib ketadi. Polig olib ketadi, benzin olib ketadi va yumshoq 4 ta 200 dollarlik balon olib ketadi misol. Lekin Ramonal aka, mana bu balon bor-ku. Bu Labo'ga o'zini baloni yaxshi deyman men. Orqasiga. Endi bilmadim, bo'lishi mumkin. Yuk-da bu. Agar yurtdoshlar menga bonuslar kerak emas deydigan bo'lsa, avtomashinani tan narxidan 300 dollar, 250 dollar tushib beramiz. Shu narsalarni narxini chiqarib olinglar. Ha? Avtomashinaga bonuslar kerak emas desa, 250 dollar kamiga olib ketaversinlar. 3 million 300 ming bo'lsa, bemalol o'zini o'zi qoplaydi. Bemalol 3 million 300 ming so'm hozir o'ynab topsa bo'ladi. Damas avtomashinamiz esa 2023 yangicha vipskada, yangicha rangda. Shunday. Avtomashinamiz xo'p naqd pulga bo'ladigan bo'lsa 9,5 ming dollarga beramiz. Naqdga, bozor bilan hisoblasinlar. Avtokreditga bo'ladigan bo'lsa 10 ming 10200 dollarga beramiz. Bosh to'lovi 3600 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi esa 3,5 million so'mni tashkil qiladi. Bemalol kelib olib ketaverasizlar. 4 ta yumshoq balon, pollik, hamma narsasi bilan biznlarigacha qo'ydirib ketadi aziz yurtdoshlar, bemalol. Endi esa mana avtomashinalarimiz haqida tushuntirib o'tdik. Endi bitta avtomashinamiz qoldi. U ham bo'lsa Cobalt'ni avtomat korobka Dartmoor Blue degan rangi. Xo'p, bizda Cobalt Dartmoor Blue'ni hozir sizlarga aytib o'tamiz. Aka, bitta savol bor mana shu joyda. Bank orqali olamiz deyapti. Bank o'zimizda deyapsiz. Bank qayerda hozir men? Mana qay bank? Mana qay oldilaringizda bank. Mana bitta bank. Hozir endi kech bo'lgani uchun bular ketishdi ishdan. Mana shu yerda bank, ana bu joyda kassamiz, kassa. Tepada notarius xonalarimiz, tepada firma. Barchasi hammasi shuni ichida. Demak, ham yo'q shu yerda o'zi bitib ketadi ekan. O'zidan bitadi, shu yerda o'zidan boshqa joyga chiqib yurmaydi aziz do'stlar. Mana ichkariga eshikdan kiramiz, mashina bilan shu narsani aytishim kerak. To GAI
nömerler işke tüşkünüge kadar bizlerde padişke kılıp turaslar. Bir günde bulmasa ham iki günde işleriz bitişi mümkün. Ben bazı bir joylarga okşup aldap çakırıp olup yolun kapırıştı yoktur miyman. Şu üçün az yurttaşlar nömerler işke tüşkünden ki gayiler barçası vilayet nömerler tarqalıp boşlangandan kiyin huda olasa 5-6 saatte çıkıp geçişke vada beraman. Ungacha ungacha esa do'stlar padeshga qilib turasizlar. Bir kunda bitmay qolib, 2 kunda bitadigan bo'lsa, xafa bo'lmaydilar. Viloyat nomerlari sherdan taqiladi. Barchasi sherdan taqiladi. Bizni bolalar hammasini mana sherda o'zidan o'zlari yugurib, o'zlari bitqizib berishadi. Keling bo'lsa suhbatga tortamiz, bo'lmasa baranta. Mijozlardimi? Ha, qarang, soat nechiga? Ya endi bular. Ana qarang, qolishdi. Ha, endi uyda bular ketib qolganda sababi bu 5-4-5'te olan bular hammasi avto mashina olgan odamlar. Ha. Bular uylariga surpriz qilmoqchi. Boya bo'lmasam so'rab ko'rdim. Aka, bitta video qilib berasizmi? Uydagilarga surpriz bo'lsin. Rossiyadan kelganlari bor ichida. Shuning uchun uydagilarga uyga bormasdan, uyga bormasdan surpriz qilib olib bormoqchilar. Qarang, bo'lmasa hozir Rossiyadan prioma ishga tushdi, Toshkentga tushdi olmasa, bitta pasport evaziga boshlang'ich to'lov bo'lsa ketadi. Shunda, shunda ishlarini bitib ketaveradi. Bir kun uzog'i bir kun yoki 2 kunda hal bo'ladi. Shunday. Ha, gap yo'q mana aziz yurtdoshlar, demak, kommentariyada fikrlaringizni qoldiringizlar, faqat yaxshi fikrlar. Qanaqadir kamchiligimiz bo'lsa, ming bor uzr so'raymiz. Qanaqadir takliflaringiz bo'lsa, bemalol tortinmay takliflaringizni kommentariyada yozib qoldirsalar, albatta chiroyli savollariga chiroyli javob berishga harakat qilamiz, inshaalloh. Endi esa bitta Cobalt avtomashinamiz qoldi, u ham bo'lsa mana ko'chada turibdi, yo orqa tarafdami ekan? Demek orkada ya maşineler, koygeller. Kolgan avtomaşineler orka tarafta. Böldü ha. Demek aziz yurttaşlar, bana ki geldik arka tarafka. Ama maşine yok mu ki bitti, kan mı ittaki maşineler? Bir dakika avtomaşineler satıldı. Mahmutcan gelip keçi doldun kömür, ilk gün oldun kamera kıp gitkeni de, bir de tölleydi. Hazır tügep kaldı, satıldı, satıldı. Hazır bana Cobalt'larımız, bana Damaz'larımız ama ara arasından opettiler. Cobalt avtomashinamiz Dartmoor Blue full, hamma nazasi bor, ABS bor, avtomat korobka. Bu avtomashinamiz bosh to'lovi 4200 dollar bilan chiqadi, avtomat korobka. Oylik to'lovi 5 million 200 ni tashkil qiladi. Avtomashinani avtokreditga 14,5 ming dollar qilib beramiz. Naqd bo'lsa 13800 dollardan olib ketaverasiz. Bozor bilan ham solishtirsinlar. Va 300 dollarlik bonusini ham qo'shib beraman. Shunga. Bonus kerak emas desa, avtomashinani tan narxidan olib tashlayman. Bemalol kelaverasiz. Avtomashinalarimiz serob, bor, tugab qolmaydi, aziz yurtdoshlar. Bemalol kelaverasizlar. Mana laboni mana. Mana bunaqa svetlari bor, mokri svetlari bor mana. A, tyomni sini, bu mokri bu. Tyomni sinisi ham bor, mokrisi ham bor, har xili bor. Bemalol kelib olib ketishlari mumkin. Damazlarimiz bor ana VIP, ana shu yerda ko'rsatib bo'ladi. Bor, Damazlar bor, hamma mashinalardan bor. Klassikalov mashin serob. Bor, serob. Endi qolgan qanaqadir savol javoblaringiz bo'lsa, ichkariga bersalaring, bo'lmasam Nina hozir sovuqdan qotib qoladi. Assalomu alaykum. Rahmon aka, hamma mashinalar narx-navosini tanishtirib o'tdingiz aka. Yana savollar ko'p. Hammasini endi javobini beryapsiz. Bitta savolimiz bu hamma uchun qiziq. Mana Farg'onaga bordingiz. Endi boshqa yoqqa yurish qilamiz deyapsiz. Ya'ni ihson tarqatgani, yana boshqa joylarga ham borasizmi? Albatta, keyingi ikkinchi xudolasa yo'limiz bu Xorazm viloyati bo'ladi. Xorazmga boramiz. U yerda ko'p tuz nonini yeganman. Karantinda u yerda juda ko'p insonlarga qo'limdan kelguncha yaxshilik qilganligim uchun bizni hokim e'tiboriga tushib, bizni o'sha mehr saxovat ko'krak nishonasi bilan mukofotlaganlar. Biz u joylarda o'qimagan odam uchun biz uchun katta baxt edi u. Ochiqcha gap. Xudo xolasa keyingi yurishimiz inshaalloh Xorazm viloyatiga bo'ladi. Xudo xolasa. Bo'lmasa bitta chiroyli qilib duo qiling endi. Yurtdoshlarimizni duo qiling shu musofirlarni. Demak, aziz yurtdoshlar, mana avtomashinalarda tan narxi va bosh to'lovlari haqida qo'limdan kelguncha sizlarga tushuntirishga harakat qildim. Ba'zi bir ayta olmay qolgan narsalarimiz bo'lsa, sizlar bilmagan narsalaringiz bo'lsa, bemalol call centerlarimizda pasta raqamlari turibdi. Telefon qilib bemalol ma'lumot olishlaringiz mumkin va yana shu narsani esdan chiqarmanglar aziz yurtdoshlar.
sizler bir de gelip avtomashina olup durgan avtomashinalarınızdan bizler qiladigan foydasını malum bir kısmını albatta bolajonlar uchun, yetim yesirler uchun va boquvchisini yo'qotgan ayollar u shu beva bechoralar uchun ishlatamiz. Aziz yurtdoshlar, bizlar hammasini kistamizga tiqmaymiz. Beradigan pulingizni ma'lum bir qismi bonuslaringizga ketsa, ma'lum bir qismi shu bolajonlar, yetimlar uchun boyagi boquvchisini yo'qotganlar uchun ishlatsak, ma'lum bir qismi o'zimiz uchun foyda bo'lib qoladi. Rozi bo'lasizlar degan umiddaman. Bizni ko'rib ketkizgan vaqtlaringizga rozi bo'lasizlar. Hammalaringizga mingdan ming rahmat. Bizga bo'lgan ishonchlaringiz uchun aziz yurtdoshlar, endi har doim videomiz oxirida biz yurtdoshlarni haligi musofirda yurganlarni har doim duo qilganmiz va hozir ham shunday duo qilamiz. Endi esa do'stlar, yana shu narsani aytishim kerak. Ba'zi bir joylarda grafiklarda bosh to'lovini arzon qilib bergani bilan oylik to'lovingiz juda ham qimmatga tushadi. Ba'zi bir joylarda bosh to'lovini aytmasdan oylik to'lovini kam ko'rsatgani bilan avtomashinani ko'rsatgani bilan sizlar o'ylagan avtomashina bo'lib chiqmaydi. Shu uchun aldanib qolmanglar. Bemalol kelib, aniq bo'lgan manzili, joyi aniq bo'lgan joyga murojaat qilishlaringizni so'rab qolgan bo'lardim. Xo'p, aziz yurtdoshlar, bo'lmasam duo qilamiz. Allohim har bir bandani ishlarini rivojini bersin. Allohim yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Yurt boshimiz omon bo'lsin. Musofirda yurgan yurtdoshlarimizni iloyam qistay karamlari to'lib, toshib, farzandlari va ota-onasi bag'riga sog'-salomat yetib kelishlarini Allohim nasib aylasin. Allohu akbar. Sog' bo'lasizlar, bitta like bosib qo'yasizlar va podpiska iloji bo'lsa sizlarning yordamlaringiz, mayli avtomashina xarid qilmasalaringiz ham sizlarning yordamlaringiz do'stlaringizga videolarimizni jo'natib qo'ysalar, shuni o'zi ham nima deydi, bir yaxshi bo'lgan bo'lardi. Shuni o'zi ham bir katta ehson bo'lgan bo'lardi. Sizlarning orqalaringizdan qanchadan qancha yurtdoshlar ko'rishadi va avtomashina xarid qilishadi. Undan qilgan foydamizni esa bolajonlar uchun, yetim yesirlar uchun esa ajratamiz. Yurtdoshlar, ketkizgan vaqtlaringizga rozi bo'linglar. Hammalaringizga rahmat. Kelgusi videolarda yana ko'rishguncha sog' bo'lingizlar.